saytlarimizda css ni uch xil usulda qo'llaymiz biz e, inline usulda ishlatib ko'rdik bu haqida hozir gaplashamiz va undan keyin internal usul haqida gaplashamiz va external usul haqida gaplashib o'tamiz buning uchun oddiy indeks shml va e, tatlega css deb yozilgan bitta fayl ochib olganman bu faylda biz hozir inline css haqida gaplashib o'tamiz biz bundan oldin inline css haqida gaplashgandik ya'ni u qanaqa bo'lardi biz h bir misol uchun hello css deb yozadigan bo'lsam va tagida p tegi bilan uh, lorem em aytaylik uh, yuz deyman va saqlayman o'tib natijani ko'radigan bo'lsam refresh mana bizda uh, oddiygina sal yaqinlashtirib yaqinlashtirilgan bu mana bu holatdagi tekstlar paydo bo'ladi va saytga qaytaman kodlarga biz shu paytgacha badiiy tagiga nima bergandik style tagi orqali css bergandek sal yaqinlashtirib olaman tushuntirish uchun buni yopib turaman mana style atributi style atributini ichida birinchi navbatda xususiyat beriladi misol uchun orqa fon rangi deyilgan bu xususiyat qiymati misol uchun boshqa bir rang red misol uchun background color originmas background color ya'ni bu xususiyat u qanday inson deydigan bo'lsak misol aqliga nisbatan aqlli yoki unchalik ham aqlli emas yoki uh, sal g'alatiroq odam deydigan bo'lsak bu o'sha uh, u qanday inson degan narsaga misol bo'ladi uh, yoki uning ko'zini rangi qanaqa deydigan bo'lsak misol uh, qora yoki jigarrang rang deyishimiz mumkin ya'ni ko'zini rangi misol uchun qora uh, sochini rangi misol uchun sariq bo'yi msol biru sakson ya'ni bu yerda xususiyat va bu esa qiymat bo'ladi qiymatiga ochroq rang beramiz aqua ranishu rangni beradigan bo'lsam control s saqlayman va brauzerga o'tib ya refresh qiladigan bo'lsam mana backgroundim nima bo'ldi o'zgardi ya'ni bu biz o'zimiz bilib bilmagan holatda birinchi o'zimiz haqimizdagi saytdayoq s haqida gaplashib qo'yganmiz bundan tashqari biz nafaqat body ga balki h 1 ga ham css berishimiz mumkin yana kelamiz style tega yozamiz va color misol uchun biror bir rangni tanlashimiz mumkin mana misol mana bu rang control s saqlayman va eslatib o'taman bu in line ya'ni in line liniya ichidagi mana shu tag bo'ladigan bo'lsa shu tagni o'ziga beriladigan css siz hech qachon tagni yopilish qismiga bermaysiz doim mana bu ochish qismiga beriladi saqlab natijani ko'radigan bo'lsak mana rang o'zgardi P ga ham berishi mumkin nimauchundir ochilib ketdi pga stale fond saz misol uchun font size bu fontning hajmi aytaylik 20 piksel ya'ni biz piksellar bilan ishlaymiz bu haqida keyinroq gaplashamiz hozircha tushuntirish uchun 20 piksel Ctrl r refresh va mana biz buni katta bo'lganini ko'rishimiz mumkin va bu yana ochilib ketdi inline css edi ya'ni inline turdagi css edi lekin sayt juda ham ulkan va juda ham katta bo'lib ketgani sari bu usulda css berish biroz noqulaylik tug'diradi ya'ni siz bitta p tegini o'ziga on onlab stil berishingiz mumkin va bu on lab stilz bu joyga sig'may qoladi shuning uchun biz bu usuldan foydalana olmaymiz misol uchun font size verdim. Color verişim mümkün. bir rang talemiz, e, misal brown. Bundan ki border verişim mümkün. Border, misal 2 piksel, solid. Hazırca e, bunu bilmezsiniz ama neticesinde görüldüğünüzde ki aa deyilsiz, şuna siz Eteylek rengi Ağ olsun bana o, Bundan ki yine mm, padding verişimiz mümkün 20 piksel e, Margin haemas yani saqladim ko'ryapmiz uzun bo'lib ketyapti va u tushunarsizroq holatga keldi mana o'zgarishga o'zgarish bo'ldi yana buni davomidan border radius o'n besh piksel beradigan bo'lsam bu Bo, chekka tomonlari mana sal qiyshaydi h birga text lin center beradigan bo'lsam saqlab mana o'zgarish xo'sh bu holat bizga biroz noqulaylik tug'diradi chunki kod juda ham ko'payib ketadi va qaysi kod nimaga tegishli va nimani o'zgartirishda tushunmay qolasiz shuning uchun bizga ikkinchi internal usul kerak bo'ladi Ikkinchi internal usulda biz head tegini yopilishini tepasidan mana bu head tegi yopilishi bo'lsa shuni tepasidan style tegini ochamiz style tegi biz oldin style stayle atribyutdan edik, ana endi style nimasidan tegidan foydalanyapmiz va style tegini ichiga mana shu h 1 ga beradigan qiymatlarimni olib kelib qo'yaman mm -mm. ya'ni mana bu bizda css qiymatlar bo'lsa buni olamiz control x qilamiz va mana bu oraliqqa olib kelib control v qilamiz va mana bu h 1 dagi style atributi endi menga ortiq kerak emas va saqlaymiz endi natijani ochib ko'radigan bo'lsam refresh bunga CSS ta'sir qilmayapti ya'ni h 1 ning CSS'i olib bu yerga qo'yilgani bilan style tegi ichiga qo'yilgani bilan ta'sir qilmayapti sabab shuki man bu qiymatlar ch birga e ta'sir qilishi kerakligini aytmayapman qanday aytamiz buning uchun style tegi ichida qaysi teg kerakligi ya'ni manga qaysi tegga o'zgartirish kerak kiritish kerak ech e, e, birga eh birga undan keyin gulli qovuz ochiladi va bitta enter pastga tushiriladi mana shu qiymatlarni olamiz va bu yerga qo'yamiz va saqlaymiz juda ham bir qator bo'lib ketmasligi kerak bunda ham tartib chiroyli bo'lishi kerak mana chiroyli yani tartibda saqlandi ana endi hhmlg o'tib kodni brauzerga o'tib refresh qiladigan bo'lsam bu ishlayapti van nima qildim h hbrdi ya'ni mana bu stil stylelarni oldim qaysi tegga kerak p tagiga keling mana bu misolda ko'ramiz p tagiga kerak bundan keyin bitta gullik gulli ochar ocharkanmiz va mana bu stinlarni olib control x olib kelib bu yerga qo'yar ekanmiz va saqlar ekanmiz va buni ichidagi style atribyutini endi olib tashlayman va saqlayman bu tomonga o'tib refresh hech narsa o'zgargani yo'q chunki biz mana bu yerga yerga yozgan kodimiz ishlayapti h 1 va P teglari o'z joyida chiroyli e, bo'lib ishlayapti ya'ni e, bu qonun qoida haqida gaplashamiz o'zi biz nimaga pni oldik nimaga buni tartibda yozyapmiz nimaga oxirida guruhda vergul qo'yilyapti va bu usul internal usul edi internal sss xo'sh sayt o'sha aytganimizdek juda yam kattalashib ketgan sari bu usul ham o'zini oqlamay qo'yadi chunki o'zi mana shu joyga ikki yuz uch yuz qator to'rt yuz qator besh yuz qator kod bo'lib ketishi mumkin va indeksni o'zida besh yuz qator sss va undan keyin h titkilash bu dahshatli qiyin ish hisoblanadi va biza uchinchi usulda biz umuman umuman indeks html ichida mana bunga o'xshagan ssslni ya'ni xususiyat va qiymatlarini yozmaymiz biz, biz alohida mana bu joyda doim indeks html ochganmiz va ana endi nuqta css turidagi fayllarni ochamiz ya'ni nuqta css uni oldidan nuqta sssni oldidan bu faylga nom berib qo'yishimiz kerak fayl nomi styl nuqta sss buni ahamiyati yo'q buni ajoyib nuqta css deb qo'ysangiz ham bo'ladi yoki ha yaxshi nuqta no CSS deb qo' ham bo'ladi lekin biz style nuqta no cs deymiz bu o'sha standartlardan biri hisoblanadi ana endi biz mana bu joydagi h 1 va p teglarga bergan qiymatlarimizni contl x qilib olamiz tegini o'chirib yoramiz. endi bu teg bizga kerak emas va saqlaymiz style ga o'tib o'sha şey, olgan narsalarimizni qo'yamiz siz bu joyga adashib turib style tegini ochib qo'yadigan bo'lsangiz mana ochilmayapti ham hatto tushunmaydi ham nima bo'layotganini style mana bu noto'g'ri hisoblanadi tag olib kirish mumkin emas style sg va saqlaymiz mana bizni h bir va p teglarimizga berilgan qiymatlar saqlandi va bu joyda endi bularni olib tashlayman tozalab qo'yay mana yo'q hech qanaqa css yo'q ana endi bu tomonga o'tib yangilaydigan bo'lsam ta'sir qilmayapti bitta badida eran mana bu qolib ketibdi buni ham olamiz o'chiramiz va ssga o'tib qaysi tek kerak badi badi hammadan de tepadan kelyapti birinchi shuning uchun badini yozaman va control v qilaman bu tomonni ham saqlayman mana ikkala tomon ham saqlandi endi bu tomonga o'tib yana boshqatdan refresh beradigan bo'lsa mana umuman css yo'qolib qoldi xo'sh biz sssni boshqa faylga ko'chirdik lekin indeks html bu fayl bilan gaplashmayapti ya'ni bu faylni tanamayapti bu faylni biz yani mana bu style faylini biz index fayliga ulab qo'yishimiz darkor buning uchun titleni tagidan yoki headni tepasidan link bog'lab beruvchi link tegin ochamiz link tagida href va rel ya'ni relative stale shit ya'ni bu linkni bog'lab beruvchisi stale shit ya'ni sssga oidligi haqida e, gapiryapti rel va mana bu href style stale sssni qayerda turganini anglatadi biz a tegida ko'rgandik buni ya'ni bizda a tegi bo'ladigan bo'lsa a tegi va hello deb a a tagida mana biz https ko'rgandik lekin bu endi hech qanaqa so'rov emas bu shunchaki css faylini qayerda turganini bildiruvchi tek hisoblanadi bu yerga style nuqta sss deb yozamiz va bu bizga sssni mana bu sssni ulab beradi va saqlaymiz ana endi biz mana bu stillarimiz ulanganligi tufayli bu yerdagi teglarga ta'sir qiladi o'tib yangilaydigan bo'lsam mana bizni sssimiz ishlayapti ya'ni biz sssni endi ulab oldik demak biz uch xil usuldan foydalandik bu uchinchi usulimiz internal ya'ni internal css hisoblanadi external uzr uzr external css hisoblanadi manimcha to'g'ri yozdim noto'g'ri bo'lsa uzr xo'sh birinchisi qaytarib o'taman style tegi orqali e, atributi orqali teglarni o'zini ichida beriladigan CSS ekan ikkinchi usul bu head tegini yopilishini tepasidan style tegi ochilib va qaysi teg o'zgartirilmoqchi bo'lsa masalan, h 1 o'zgartirilmoqchi bo'lsa undan keyin gulli hous ochiladi h 1 yoziladi va color masalan, red beriladi ored beriladi bu ikkinchi usul va uchinchi usulimiz esa xuddi shu style tegi ichidagi narsalarni olamizda alohida style nuqta ss nomli fayl ochib o'sha fayl ichiga joylaymiz va oxirida o'sha faylni head tegini ichida titlening tagidan ulab qo'yamiz bu bizning css ni birinchi o'sha foydalanish qanday foydalanish haqidagi darsimiz edi ana endi bundan keyin mana bu css yozayotgan narsalarimiz qanday qoida asosida ishlayotgani haqida gaplashamiz